aleykum. Bu saat 2'den beri kutup oturumuz. Siyomka başlanışını. Manavını kuttik bugün. Assalamu alaykum barchaga. Mani kutishgan yo'q, mani to'r kelishgan endi uchardim, ikkalam. Hamma yaxshi kayfiyat. Xudo xola sevimli kanalda Svet Notur chiqdi, necha? Sevimli kanalda ko'rishamiz. Qara Svetdan bilib qolmanacha. Hayotim. Hayotim. Hamma yaxshi kayfiyat, sog' bo'ling. Mani sevimlida suv bilan siylashadi. Sog' bo'ling. Bugün bizde sevimli telekanalda ko'rsatuv bo'ldi ve ko'rsatuv mavzusu ozish mavzusu bo'ldi. İshonasizmi bir sirri bo'lib oldim, sizlar bilan juda ham bo'lishgim keldi. Çünkü bilaman ko'pchilik diyeta qilib ozishga harakat qiladi ve juda ko'p savollar keladi. Istoropa qomatingizni qanaqa o'shaysiz deb. Men misol uchun ozishga diyeta ham hech narsa ham qilmayman, lekin bu sirri bilib ve buni rezultatini guvohi ham bo'lganim sababli sizlar bilan bo'lishgim keldi. Asosiysi qilayotgan diyetangizdan tashqari har doim oyna ga qarab men ozibman, voy chiroyli ozibman. Haqiqatan dietam yordam beryapti, vez tashabman. 100 gram, 200 gram, 1 kilo necha gram bo'lishdan qat'iy nazar va yon atrofingizdagi insonlar sizni psixologik qo'llab-quvvatlab turishi va mana shu qilayotgan dietangiz foydasi beryotganini aytib turishi kerak ekan. Bu juda muhim ekan, juda muhim. Bu narsani bilishim bilan sizlar bilan bo'lishgim keldi, aziz qizlar, erkaklar, juda ko'pchilik podpischiklarim ozish mavzusida yozishadi menga.